ta'lim vazirligining topshirig'iga ko'ra tizimda olib borilayotgan islohotlarga joylardagi keng jamoatchilikning munosabatini o'rganish. Jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlarini joyida hal qilish, shuningdek, shikoyatlarni kamaytirish maqsadida shu yilning 9-dekabrdan boshlab poytaxtimiz tumanlarida ta'lim sohasiga oid sayyor qabuli boshlangan edi. Tadbir Toshkent shahar Sergeli tumanida bo'lib o'tmoqda. Unda aholi o'z muammolari va savollari bilan mutasaddilarga murojaat qilmoqda. Xalq asosan qanday muammolar bilan murojaat etmoqda? Ular o'z yechimini topmoqdami? Aholining sayyor qabuldan ko'ngli to'layaptimi? Shu savollarga o'zlaridan javob olishga harakat qilamiz. Я пришла по вопросу школьным вопросам. Задала, мне ответили быстро, четко, точно, когда это будет. У меня был вопрос такой по поводу мебели, когда нам выдадут спецкабинеты. Они ответили, что в этом году они постараются решить эту проблему в ближайшее время и быстро. На следующей неделе они мне позвонят, мы встретимся, посмотрим, все решим, и у нас будет новая мебель. Ура, я очень благодарна, что мы решили это быстро. Стадион, Sinfim anaqada maktabimizda bitta stadion bor. U stadionda 1-sinfam, 9-sinfam, 11-sinfam shug'ullanadi. O'shanga bizga stadion va boshlang'ichda o'qitganlar 1-sinfman, keyin 2-sinfman bo'ldi. Bizni sharoitimizga ana qilib, iloji bo'lsa 1-sinfmanda ham o'qishini xohlaymiz. Shu muammolarni rahbarlarga yetdik. Rahbarlar tez orada hal qilib berishga va'da berishdi. Mani farzandlarim 1-4 maktabda ta'lim olishadi. Men sayyor qabulga kelib, shu mutasaddi rahbarlarga o'zimizni murojaatimizni berdik, murojaat qildik. Bizani maktabimizni borib tekshirib berish, nima deydi, borib shu bilan tanishishar ekan. Sinflarimizda mebel jihozlari masalasida keluvdim. Farzandlarimiz chiroyli partalarda o'tirsin deymiz. O'shaning uchun bizani maktabimizga borib, mutasaddilar shu ishni ko'rib chiqishadi. Menimcha xursandmiz. Har bitta ota-onani fikrini eshitganlaridan juda ham xursandmiz. Xudo xolasa, menimcha tez kunlarda bizani maktabimizda ham yangi jihozlar, yangi stadionlar bo'ladi deb o'ylayman. 47-chi maktab direktoriman. Hozirgi paytda ota-onalarim 10 nafar ishtirok etishdi. Avaz Karimjonovich hamma ota-onalarimiz savollarga to'liq javob berdilar. Kelgusida shu muammolarni xalq qilib berish usullari hammasini ettirib mutaxassislarga yo'naltirdilar. Asosiy muammo bizda mehnat xonasiga tikuv mashinalari edi. Ularni hammasini imkon qadar sizlarga keyingi yilga yetkazib beriladi degan anaqani ota-onalarimizga ettirib, ota-onalarimiz mamnun bo'lib shu savolga javob olib ketishdi. Eslatib o'tamiz, sayyor qabul poytaxt va hududlar kesimida davom etmoqda. Ro'yxat bilan quyidagi havolada tanishishingiz mumkin.